Подписчик lar, ustalar avans so'ragan ekan. Avans olib kelyapmiz mana. Jo'li bag'i, прораб i ustalarni. Mana Abdulloh. Yaxshimisiz, ustalarimizga mana прораб ga mana. Tanga olib keldim. Avans. Bilayman aka, bu qachonda sanab bo'lamiz buni? 4 million sanab olasizlar. Qancha so'rashuvdi? 4 million so'rashadi. 4 million. Bitta bitta sanab olasizlar. Aka, qog'oz pul olib kelsangiz bo'lmaydi. Yo, biz tangada to'laymiz. Sizlar sanab. Buni sanab turinglar, sizlar biz hozir обзор qilib yuborgan endi Al Caponni bitta bitta. Подписчик lar, hozir biz sizlarga sanagincha обзор qilib yuboraylik Al Caponni jo'lli bag'i. Abdulloh, bitta обзор qilib yuboring mana ko'chada. Al Capone. 21 mikronli качественный alkafonlardan ishlatganmiz. Yaltirash качество lari ham sifatli, keyin quyoshga ham o'ta sifatli bo'ladi bu alkafonlar. Agar sizni nomingizdan chiqishsa, bomba скидка qilib beramiz. O'zbekistonda bo'lmagan скидка qilib beramiz, xudo xohlasa aka. Shunaqa gaplar, Alkafon xizmati bo'lsa, Abdullohga aloqa chiqib ko'rasizlar. Nomerlar yozib qo'yyapmiz. Jo'lli bag'i. Tangalar sanay turgandir ichkari. Ha, sanashyapti, sanashyapti. Lekin hazildan tashqari bitta bitta sanab oladi. Ha, sanab oladi-da. Ha. Jo'lli mana Al Caponni ham ko'ringlar, bu Al Caponimiz mana zo'r chiqqan. Shunaqa gaplar, layk bosib tarqatib qo'yinglar. Sog' bo'linglar.